Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarni yana bir video rolikda ko'rib turganimdan xursandman. Bogdan Guskov UFC'dagi ilk g'alabasidan so'ng nimalar dedi? Conor McGregor Dana White'ga murojaat qildi. UFC 300 kechasida nechta jang bo'lishi ma'lum. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin mehnat uchun bir dona like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Siz uchun 3 sekund oladigan ish biz uchun juda ham muhimdir. Siz obuna bo'lgan bo'lsangiz, men videoni boshladim. Bogdan Guskov UFC'dagi ilk g'alabasidan so'ng nimalar dedi? O'zbekistonlik UFC jangchisi Bogdan Guskov UFC'dagi debyut g'alabasi so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. UFC'dagi birinchi g'alaba bu mening kelajagim uchun juda ham muhim. Avvalo bu menga yaxshi shartnoma va'da qiladi. Qisqa lager va Parijga juda uzoq parvoz tufayli birinchi jangda hech narsa ko'rsata olmadim, ammo endi men cho'qqiga uchishga tayyorman, dedi Guskov. Conor McGregor Dana White'ga murojaat qildi. İki vazn toifasi sobiq UFC chempioni Conor McGregor Dana White'ga murojaat qildi. UFC 300 Super Bowl vaqtida kechaning anonsi e'lon qilinadimi, deb yozib qoldi Conor. Eslatib o'tamiz, avvalroq Conor yozda Michael Chandler'ga qarshi jang qilishi haqida xabar berilgandi. Biroq keyinchalik Dana Conor'ning qachon jangga qaytishi aniq emasligini ma'lum qilgandi. UFC 300 kechasi nechta jang bo'lishi ma'lum. UFC 300 kechasi uchun nechta jang tayyorlab qo'ygani ma'lum bo'ldi. UFC bosh direktori Dana White 14 aprel kuni bo'lib o'tadigan oqshom uchun yana ikkita jang e'lon qilishi qolganini ma'lum qildi. Unga qadar tashkilot kechaning 11 ta jangini e'lon qilgandi. Shu tariqa UFC'ning yubiley turniri jami 13 ta jang bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, UFC rahbari kechaning markaziy jangini ertaga e'lon qilishini ma'lum qilgandi. Do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.